Azat Nazar, men Sarvar Usmon. 27 iyul kuni Termiz shahrining sobiq hokimi Isroil Xudoyberdiyev, uning ikki o'rinbosari hamda 15 sobiq mansabdor ustidan sud hukmi o'qildi. Sobiq hokim 11 yilga qamaldi. Umuman, yakuniga yetib borayotgan hafta sud haftasi bo'ldi. Jurnalist Abduqodir Mo'minov ustidan sud seshanba kuni boshlandi. O'tgan haftaning seshanbasida kompromat o'z ishi deb atalayotgan ish bo'yicha sud boshlangan edi. Bu voqealar paydo qilgan savollarni doimiy suhbatdoshim, hokimshunos va jurnalistika shunos Sharof aka Ubaydullayevga bermoqchiman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sharof aka, sizning hokimshunosligingizni doimiy tomoshabinimiz biladi. Hokimshunosligingizning alohida bo'limi Surxondaryo shunoslikdir. Ayniqsa bloger Otabek Sattoriyning ishi munosabati bilan bu viloyatga mehringiz ortgan. Shuning uchun gapni Surxondaryodan boshlamoqchiman. Domla, siz bilan 28-iyulda gaplashib turibmiz. Termiz shahar sudining kechagi hukmidan xabaringiz bormi? Albatta. Albatta, bu tarixiy sud bu. Buni xabarsiz odamda o'zi yo'q menimcha. Tarixiyligi nimada? Tarixiyligi har bir tarixiy qaysidir kunda, qaysidir muddatda o'tadi. Lekin u tarixda qoladi. Men Termizdagi hamma sud voqealari tarixda qoladi deb o'ylayman. Chunki bu darajada vahimali sudlar keyin yana aytaylik, shubhali sudlar juda katta shubha tug'dirdi menda. Hozirgi Termiz sudidagi hukmlar menda oddiy bir nima sifatida, fuqaro sifatida juda katta shubha bo'lgan. Mana shubhalarim bor deyapsiz, shubhali sud deyapsiz. O'sha shubhalaringizni faqat sarlavhasini aytib turing, keyin tafsilotlarga keyin o'tamiz. Men aytibmanki, shu 10 yillab Termizdagi ulkan katta shaharda hokimi boshchiligidagi jinoiy to'da milliardlab pora olishlar shug'ullangan. Faqat pora olishda fosh qilgan bizni tergov, undan keyingi bizni sud muhokamalari faqat pora olishdigina. Lekin bular faqat pora olish emas, pora uzatish bilan ham yaxshigina shug'ullangan. Har qanday poraxo'r agar muayyan qismini, porani muayyan qismini, balki ba'zan asosiy qismini uzatib turmasa, u hech qachon o'z mavqeini saqlab tura olmaydi, poraxo'rlikda davom ettira olmaydi. Qancha nazorat organlari viloyatda bir to'da, respublikada bir to'da, ular nima kerak agar bular fosh qilmasa, biron bir paytida to'xtatmasa yoki biron bir narsani aytaylik nima qilmasa, nima deydi, fosh etmasa respublikada qancha tashkilot, huquq organlari, viloyatdagi qancha organlar sezmagan deb o'ylaysizmi? Yo'q. Juda yaxshigina sherikchilik qilingan. Mana 5 oy davom etgan sud muhokamasi mart oyidan boshlangan. Undan oldin yana bir necha oy davom etgan tergov muhokamasi. Birontasi ularni poraxo'rlar to'dasini, Termiz poraxo'rlar to'dasini pora uzatish mahoratini biron joyda qayd etmagan. Go'yoki ular hech kimga ishlama bermagan. Xo'p. Bu Sharof aka. Sharof aka, shu joyda ozgina pauza qilib turasiz. Tomoshabin gap nima haqda ketayotganini tushunishi uchun bir qisqagina ma'lumot berib o'taman. Demak, 27-iyulda boya aytganimdek jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudi chiqargan hukm bilan Termiz shahri sobiq hokimi Isroil Xudoyberdiyev 11 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Sobiq hokim jinoyat kodeksining o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish, hokimiyat yoki mansab vakolatlarini suiiste'mol qilish,
para alış, cinayi faaliyetten alıngan daromadlarını legallaştırış moddalari bilan ayblandı. İsrail Xudoyberdiyev bilan uning ikki o'rinbosari va yana 15 sobiq mansabdor ham sudlandi. Ularga jarima 1 yil 9 oy 15 kundan 2 yil 3 oygacha axloq tuzatish ishlari va 3 yil 6 oydan 9 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazolari tayinlandi. Hukm hozircha uzil kesil emas. Ushbu hukmdan norozi taraflar qonunda belgilangan tartib va muddatda Surxondaryo viloyat sudining apellyatsiya instansiyasiga shikoyat berish va protest keltirishga haqliligi ma'lum qilinadi. Bu xabardan keyin, demak 27-iyul kungi sud hukmidan keyin men tomoshabinga mana ko'rdilaringmi? Sharof aka Ubaydullayev qator suhbatlarida Surxondaryoni bejiz tanqid qilmagan bo'lib chiqdi deyish mumkin edi. Sharof aka Biroq bunday deyishimga bir narsa xalaqit beryapti. Sudlanganlarning yaqinlari bu jinoyat ishi prezident administratsiyasining sobiq rahbari Zaynilobiddin Nizomiddinovning Qoraqalpog'istondagi voqealar ortidan ishdan olinganidan so'ng maxsus uyushtirilganini iddao qilyapti. Isroil Xudoyberdiyevning xotini Dilnoza Soqiyevaning aytishicha, prezident administratsiyasida rahbar almashganidan so'ng Zaynilobiddin Nizomiddinovga yaqin ko'rilgan barcha hokimlar birin-ketin qamoqqa olinib, ularning ustidan jinoyat ishi ochilgan. Keling, Dilnoza Soqiyevaning o'zi nima deganini eshitaylik. Men turmush o'rtog'im 2016 yildan beri 2022 yilgacha Termiz shahar hokimi lavozimida ishlab kelganlar. Men turmush o'rtog'imni qamalishiga sabab 2022 yilda prezident administratsiyasida rahbariyat almashganligi tufayli bir necha hokimlar qamoqqa olindi. Shularning qatorida meni ham xo'jayinim qamoqqa olindi. Mening fikrimcha men shunda deb o'ylayman. Keyin ana shu asossiz ravishda tepadan ko'rsatilgan buyruqqa asosida bosh prokuratura tergovchisi Yorqin Xalilov tomonidan xo'jayinimga nisbatan ayblovlar bir nechta ayblovlar e'lon qilindi. Sharof aka, Termiz shahri sobiq hokimi Isroil Xudoyberdiyevning turmush o'rtog'i Dilnoza Soqiyevaning bu iddaolarida, ya'ni erimning sudlanishi Zaynilobiddin Nizomiddinov ishdan olinishi bilan bog'liq degan iddaosida qanchalik jon bor bo'lishi mumkin? Endi bunday Gulnozaxon Soqiyeva, singlim, sizga oson tutmayman men. Lekin siz nimaga bir og'iz eringizga ma'lum bir darajada mana ko'ryapsiz, ziyolik ayol ekansiz. Tafakkuringiz juda ham keng. Men sizga oson tutmayman, lekin vaqtida nimaga bir og'iz ozgina bo'lsa ham turmush o'rtog'ingizga ta'sir o'tkazmadingiz? Endi hayotda butun turmush, hayot bir-biri bilan odamlar bog'lanib ketgan. Lekin agar Isroil Bo'riyevda shu jinoyatlarga faqat Nizomiddinni boshlagan bo'lsa, u qasrlaringizni Otabek Sattoriy ko'rsatdi. Butun bir ko'chada alohida uylaringiz shunday darajada qasrki, yo'llaringiz asfalt va hamma tomondan nimaga masalan mana shunday qasrlarda yashashni yaxshigina hazm qila oldingiz-u, buni orqasida turgan ba'zi bir qonun buzilishlarni payqamadingiz. Keyin siz o'zingiz ham ancha narsalarni sezgansiz, bilgansiz. Endi mana kim birinchi navbatda mana shunday jinoyatlarga qo'l uradi? Shuning uchun men aytaman, Isroil Bo'riyevni o'zini ham zuvalasi uncha pishiq bo'lmagan. Men bu yerda umuman Surxondaryoni o'zida jinoiy hatto harakat uchun juda katta bir muhit tug'ilganligini ham rad etmayman. Bu yerda parovoz faqat Isroil Bo'riyev emas. Men o'ylaymanki, parovoz Nizomiddinov ham emas. O'sha viloyatda bizning prezidentimiz ishonib viloyat rahbariga topshirgan. Viloyat rahbari agar
ayrım hadiseler bulmaganda hali oturardı joyida. Şu özünü hulqi atvori bilen, özünü özü başkaratmaganlik akıbeti de o prokurorlarını hem sokuvaravurdu telefonda. Allaqanday adamlarda işge koyasan joyiga kaytarasan deb hokimlarni oborib olib kela boshladi ve prezidentni ma'lum darajada prezident oldidagi ishonchini yo'qotmaganda hali Surxondaryo juda baland nuqtalarda turgan bo'lardi. Sharof aka, keling shu o'rinda o'tgan yilning sentyabridagi voqeani eslaylik. Mana To'ra Bobolov qanday bir tanbih eshitgani va hozir Kamaljon Termiz shahar hokimining turmush o'rtog'i nimani nazarda tutganini eslashimiz eslab olamiz hozir. Demak, o'sha paytda o'tgan yil sentyabrda prezident administratsiyasi rahbari lavozimiga tayinlanganiga ko'p bo'lmagan Sardor Umurzoqov o'zi o'tkazgan yig'ilish davomida viloyatning o'sha paytdagi rahbari, hozir siz aytayotgan To'ra Bobolovga tanbih berarkan, O'zbekiston prezidentining hokimiyat vakillik organlari bilan hamkorlik qilish masalalari bo'yicha maslahatchisi Qahramon Quronboyevga Surxondaryoga borib tekshiruv o'tkazish to'g'risida topshiriq bergan edi. Audio yozib bor. Surxondaryo viloyat studiyasi. To'rabdiyich, sizni o'zingiz ham ko'p tuman hokimlari, sektor rahbarlariga ham o'rnak bo'lmayapsiz. Men majburman sizga bu gaplarni aytishga bugun hammani oldi. Internetlarda chiqib ketgan gaplar, montaj dediz, boshqa dediz, hammasini topshiriq bilan mana ekspertiza qilindi, boshqa qilindi. Hammasi o'zingizda aytgan gaplaringiz va hokazo. Bugun hurmatli prezidentimiz topshiriqlari bilan sizni ish haqingizni 40% miqdorida jarimaga tortish chorasi ko'rilish to'g'risida qaror qabul qilindi. Va umuman Qahramon Qo'chqorov sizga topshiriq. Ertaga yo'q, guruhga tuzasizlar, o'zingiz bosh bo'lasiz. Va borib, umuman ahvol yaxshi emas. Tartibga solish kerak, jinoiy javobgarlikka tortish kerak agar kerak bo'lsa. Hamma narsani bor, narsani ko'tarib, oqni oq, qorani qora qilib, tartib o'rnatib, kim aybdor bo'lsa, hamma aybdorlarni jinoiy javobgarlikka tortish kerak. Buni bosh prokuratura ta'minlab beradi. O'zingiz xolis baho berib qaytib kelasiz. Shu bir haftada menga uje axborot berasiz, hurmatli prezidentimizga axborot kiritamiz. Domla, buni qanday tushunish mumkin? Agar o'shanda Shavkat Mirziyoyev Sardor Umurzoqovga, Sardor Umurzoqov Qahramon Quronboyevga buyurmasa, hech qanday jinoyat ishi ochilmasmidi? Yo'q, unday emas. O'zi umuman Surxondaryo dagi voqealar suv betiga chiqib qolganida men o'ylayman, Sardor Umurzoqovni bu yerda hech qanaqangi shaxsiy adovati ham yo'q, ortiqcha qiziqishi ham yo'q. Uni prezident topshirmasa, prezidentdan topshiriq bo'lmasa, Sardor Umurzoqov o'zi Surxondaryoni alohida tekshirish obyekti qilib ololmaydi. Lekin mana ko'ryapsizmi, shu darajada biz botqoqqa botib ketganmiz. Surxondaryoni bu boshidan u boshigacha bir paytda o'zida 18 ta hokim almashtirildi. 18 ta hokim. Endi bu hokimlarni ham ommaviy tarzda Toshkentdan yuborilishi bu ham uncha risolaga to'g'ri kelmaydi. Biri qarang, kinematografiyada o'rinbosar, kinongga olib yuravermaysanmi? Men aytmoqchiman. O'sha yerda o'zini hamma kadrlarga ishonchsizlik bildirish bu to'g'ri emas. O'sha yerda ezilganlar bor. O'sha yerda mana shu ahvollardan dod faryod urgan, lekin dardini kimga aytishni bilmaganlar bor. Vaziyatda bilmadim endi bunday taklif Sardor Umurzoqovdan chiqqanmi yoki shu Surxondaryoni tekshirish obyektiga olib borib kelgan Quronboyev shunday bir taklifni o'sha yerdan yasab kelganmi? 18 ta hokim Toshkentdan yuborilishi, mayli ularda ildizi Surxondaryodan bo'lishi mumkin, lekin ular Surxondaryodagi bugun hayotda chuqur bilmaydi. Endi imkon darajasida bir qismini o'sha yerda o'zidan Surxondaryoni nonini yeb, Surxondaryoni mehnatini, aravasini tortib kelayotgan zahmatkashlar bor edi. Mana shu odamlardan ham foydalanish kerak. Hokimlik
armiyası üçün. Keyin Surxondaryoni yana bir juda ham nimaga chiqib qolgani masalan tanqidga duch kelganligi. Endi Surxondaryoda jinoyatni oldini olish yo'lidan bormadilar. O prokurorni ham so'kib kimdir aytaylik o'rniga qo'yibsi gapirib telefon. Men birinchidan Surxondaryoni fosh etgan bu elektron jurnalist kedi bilaman. Mana bu yerdan beri qarang. Mana yana gapingiz aylanib To'ra Bobolovga keldi da yana. Ha? Qarang. Bitta shaharda o'tirgan. Mana shahar hokimi jinoyatchi bo'lsa, u bilan bitta shaharda o'tirgan viloyat hokimi unda qayerga qaragan? Siz aytayapsiz, uni sotgan, buni sotgan. Lekin shahar hokimi qamalyapti, To'ra Bobolov ishdan olingani yo'q. Yo'q, viloyat hokimligidan ketdi, biroq boshqa ishga qo'yib qo'yildi. Respublika darajasidagi boshqa ishga qo'yib qo'yildi-yu. Men To'ra Bobolovni tilga olishni istamas edim, ochilgan. To'ra Bobolov endi hozir respublikada qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, tadbirkorlar uyushmasida birinchi o'rinbosar deydi. U baribir bu umumiy to'lqindan qochib qutula olmaydi. Vaqt keladi, uzoq emas bu. Bu yerdagi kirdikorlar, boshqalar, mana Gulnozaxon gapiryapti, yana Gulnozaxondan boshqalar gapiradi. To'ra Bobolovni boshqa ishlari ham bor. Men u kishini endi bugun tilga olmoqchi emas edim, lekin buni har bir odam boshida jinoiy girdob aylangan paytda oqayotgan daryoda xasga yopishadi. To'ra Bobolov hozir xasni ustida o'tiribdi. Yo, endi To'ra Sharof aka, shu joyda bir aniqlik kiritib qo'yaylik. To'ra Bobolovni boshqa ishlari ham bor der ekansiz. Bo'lsa kerak degan shubhangizni aytyapsiz-da, to'g'rimi? Siz biz uzr kesil fikr bildirmayapsiz. Shubhani aytyapsiz-da, ha? Yoki hujjatlaringiz bormi? U sud delolarida bor. Bizda aytaylik, jurnalistlar muloqotida ham juda ko'p narsalar menga ham xabarim bor, lekin men buni jinoiy ish qilib yoki boshqa qilib oldinga surish tarafdori emasman. Lekin mumkin emas 18 ta hokim ishdan olinib, bir kunda uni ushlasi qamoqqa tiqilgan ekan. Bu yerda To'ra Bobolovda bevosita jinoiy xatti harakati bo'lmasligi umuman mumkin emas. Eng kamida u sovuqqonlik ko'rsatgani uchun, jinoyatlarni yashirgani uchun, prezidentni aldagani uchun hali ancha-muncha javob beradi. Lekin To'ra Bobolov jinoiy xatti harakatlarni berkitish uchun boshqa yo'ldan bordi. Mana shu ishi uchun u hali nihoyat darajada tarixda javob beradi. Mana qarang, 3 yil muqaddam, men bilishimcha 3 yil muqaddam jasur bloger Otabek Sattoriy butun Surxondaryoni bahosini berib turdi. Butun Surxondaryoni elektr ta'minoti, gaz ta'minoti va yana allaqanday haligi bozorlar kimni qo'lida ekanligini, kimlar uni shaxsiy boylik uchun asosiy markazga aylantirganligini nomma-nom faktlar bilan Otabek Sattoriy shunday joy-joyiga qo'ydiki, uni eshitish yoki uni ma'lumotlaridan foydalanish emas. Bizda mana janob generalning prokurorimiz qayoqqa qarab turdi bilmayman. Janob oliy sudimiz endi asbob-usbobga bugun ketgan. U kishi qayoqqa qarab turdi? Bular ichki ishlar vazirimiz haligi nima deydi? Ayrim 3 marta qamalganlar bugun Polat Razzoqovich mani o'rtog'im bo'ladi deyapti. Uyalmaydimi Polat Razzoqovichni o'zi? Jinoyatchi bilan o'rtoq bo'ladimi? Mana shular bekitgani uchun, Surxondaryo voqealarini bekitgani uchun bugungi huquq organlarini rahbarlarini birontasi joyida turishga haqqi yo'q. Boshqa davlatlarda, demokratik davlatlarda men aniq aytaman, muhtaram prezidentimizni juda yaxshi biladim, bizdan ko'ra 1000 marta yaxshi biladi. Surxondaryoday katta o'pirilish
bir mamlakatning yarmi o'pirilib butun dunyoga sharmanda bo'lgan mamlakatda huquq organlarining rahbarlari bir kunda ixtiyoriy iste'foga ketadi. Abularni bir qarang, bular endi hozir yana qayerlardadir jinoyatni ochuvchi, qayerlardadir aql o'rgatuvchi, aksincha mana shu general prokuror daibi bilan oliy sotda o'tirgan oldingi Qozimov daibi bilan Polat Razak Ustayev'i bilen. Ben bu adamlarda umumen prezidentke düşman de bilemem. Bana şunlarda ayıbı bilen Atabek Sattari, Surxondaryo yani öz vaxtı halal sinyal vergen vatanda cesur farzantı kamakka alındı. Buran da ayıblaman tayini yok. Buran da telefonunu urup sindirgen numanı Şerabat Bazarı'nın direktörü benimce o bazarda Siyonka kılırken de telefonunu sindirgen şu faktten faydalanıp Şirabatlı hakimi, Muzrabatlı hakimi yani birkaç hakimler sizge bana singen telefonunuzda oradaki bana telefon deyip bütün bir cinayi grupta ayakka koyup bu Atabek Sattari'yi katta bir yolda kete etken cahide tohtatıp haliki singan telefonni o'rniga berilgan telefonni poraxurlik bilan kvalifikatsiya qildi. Bu mamlakatda bironta bir vijdoni bor odam bormi o'zi? Yaxshi savol, Sharof aka. Sharof aka, yaxshi savol. Hozir Otabek Sattoriydan boshqa bir blogerga o'tamiz, Abduqodir Mo'minov masalasiga o'tamiz. Ungacha esa Termiz bo'yicha yana bir muhim gap, boyaroq o'sha muhim gapni siz boyaroq boshladingiz. Men ozgina pauza qilib turasiz dedim, to'xtatib qo'ydim. Siz aytdingizki, Termiz shahar sobiq hokimi, endilikda sobiq hokim, kecha 11 yilga qamalgan hokim, pora zanjirini halqalari dedingiz. Pora zanjirini halqalari dedingiz. Pastdagi halqalar kim ekanligini endi tadbirkorlardir, boshqasidir. U hokimdan keyingi halqalar kim? Kim bo'lishi mumkin? Ha, yo'q, endi kim bo'lishini agar men aytadigan bo'lsam, siz menga general prokurorni vazifasini olib bering agar prokuror hal qilish kerak. Qanday qilib men tosh, lekin men sezaman Toshkentda prezident apparatida ular hozir ham turibdi. O'zi bir xil obrazlarni YouTube kelganlar o'tiribdi. Vijdonsiz odamlar ko'payib ketdi. Ondan bittasini aytdim, bir million kechaman. O'yin qoidalari shunaqa deng. Aytdim. Kallasini ko'tara olmaydi. Qarang, jinoyatchilik juda og'ir taqdir bu. Yegan butun umr buni azobini tortadi. Butun umr qarg'ishga uchraydi. Endi yuqori zanjirlarda prezident ochish kerak. Muhtaram prezidentimiz mana saylovga qadar ancha muncha tashvishlar bilan band bo'ldi. Endi biz ham insonmiz, hammamiz tushunishimiz kerak. Saylov oldida g'alayon hech kimga kerak emas. Mana hozir Farg'onaga borib zanjirlarni uzayaptimi? Uzayapti. Undan tashqari Surxondaryo bo'yicha hali nuqta qo'yilgan yo'q. Men o'ylayman, prezident Surxondaryoni o'sha ajdoha hokimi bilan Toshkentda kimlar og'iz burun o'pishganini, kimlar bilan oldi berdi bo'lganini, zanjirlarni prezident ochadilar. Ochmasa bu tarixga juda katta ayblama bo'lib qoladi. Shuning uchun men bundan ko'nglim to'q. Prezident hatto prezidentlik maqomini saylangan so'nggi inauguratsiyada juda ham bir ma'nolik qilib bitta so'zda aytdilar. Korrupsiya bilan aloqasi bor har qanday rahbar bilan biz xayrlashamiz dedilar. Ana shunaqa huquq organlaridagi pagonidan hamma cho'chiydigan ajdaholar hammasi bilan prezident men o'ylayman uzoqqa bormaydi, ular bilan xayrlashamiz. Yo, yaxshi gap aytildi-yu, lekin 7 yildan beri aytilyapti-da bu gap. Shunisi qarang, bularni har birini agar prezident asossiz fosh qilmasdan aybini bo'yniga qo'ymasdan olib tashlasa,
bu ham uncha demokratik harakat bo'lmaydi. Men o'ylayman, prokuratura birinchi navbatda tekshiriladi yaqinda. O'lsin shu demokratiya so'zi ham har narsaga qopqoq bo'lib. Ichki ishlar vazirligini bitta fakt bor. Polat Razakovich o'zi qo'yish kerak, mandatini qo'yish kerak. Qachon? Kecha. Andijon ichki ishlar boshqarmasini ta'minot bo'limini boshlig'i o'tirgan joyida vazir nimani militsiya idorasini 5,5 milliard 6 milliardga yaqin pulini cho'ntagiga solyapti. Endi bir guruh o'zini ta'minotchilarimdan birga Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasini ta'minot bo'yicha o'rinbosari. Bitta o'rinbosar vedomostdan deymizmi, idoradagi xazinadanmi qariyb 6 milliardni kissasiga solsa, respublika ichki ishlar vazirligidagi katta ta'minotni boshlig'i qanchani o'ynatadi? Qanchani kissasiga soladi? Buni zanjiri agar ichki ishlar vazirligiga shaxsan vazirgacha yetib kelmasa, u 5 milliard 6 milliard kissasiga sololmaydi. Polat Razakovich, hammaga aql o'rgatish juda oson, lekin bir atrofingizni allaqachon tozalash, o'zingizni tozaligingiz haqida juda ko'p afsonalar bor. Haqiqatda siz qayerda ishlagan bo'lsangiz, Xorazmda, Jizzaxda odamlar sizni bir laqabingiz bor, nemis deydi. Nemis degani gapidan qaytmaydi degan, ali hisob kitobni yaxshi ko'radigan. Atrofingiz chatoq bo'lib ketdi. Bu atrofingizni ham bir tozalang. Bir nima tuzdingiz yaqinda? Nima deydi haligi jamoatchilik kengashi? Yarmi jinoyatchi. O'sha yerda jamoatchilik kengashida o'tirganda yarmi jinoyatchi. Eng katta jinoyatchi yana bir general polkovnik bor Andijonda qirib kelgan. Bularni hammasini sal o'ylab ko'ring bir. Sizga kim majbur qilsa ham ayting, bular ichki ishlar vazirligini qiyofasini belgilash kerak emas. O'sha yerda jamoatchilik kengashi tuzdingizmi? Prezidentni aldash uchun emasmi? Qonunga, adolatga xizmat qilish uchunmi? Bir adolatli odamlarni torting yerga. Mani emas. Men juda ko'p federatsiyalarga, jamoat kengashlariga a'zoman. Menga o'zimda nagruzkam juda yetadi. Lekin bir qarang, o'sha jamoatchilik kengashini bir haligi bir nimangiz bor, matbuot kotibingiz bor. Gapga juda chechan, lekin yolg'onni joy-joyiga qo'yib qo'yadi. Torting o'sha yerga, Anora Sodiqova o'xshagan jurnalistlarni torting bir. Xalq suygan odamlarni, xalq istagan odamlarni nimaga yaqinlashtirmaysiz? Xo'p. Men o'ylayman, Sharof aka, hali ichki ham jakatta tozalash ishlari boshlansa kerak. Sharof aka, keling endi Termizda kecha yakuniga yetgan suddan Toshkentda shu haftada boshlangan boshqa sudga o'taylik. Seshanba kuni jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudida Abduqodir Mo'minovning ishi yuzasidan sud jarayoni boshlandi. Tomoshabinimiz bu ish haqida sizning fikringizni kutayotgan bo'lsa kerak. Shu ish yuzasidan nima degingiz kelayotgan bo'lsa deng. Endi bunday. Nimaga birdan blogerlar bilan bunday endi nima deydi, blogerlarni ovlash deymizmi, qiron keltirishmi, nimaga birdaniga bunday avj olib ketdi, buni orqasida kim turibdi degan savolga man shu savolni menga agar u eng yuqori idorada o'tirgan janoblar agar shu savolni bersa, menga keyingi paytda ko'p savol beryapti ular. Mani ayrim gaplarimni mani qo'rqitish uchun ertaga prezident sizga shunday savol bersa nima javob berasiz degan savol qo'yyapti. Men o'shalarga aytmoqchiman, bugun ekran orqali o'zlariga aytganman, lekin endi men butun jamoatchilikka aytmoqchiman. Birinchidan, prezident senday ahmoq emas. Senday. Ikkinchidan, prezidentga qanday javob berishni men o'zim hal qilaman. Uchinchidan, agar prezidentga javob kerak bo'lsa, mana bitta uzoqqa bormaylik. Otabek Sattoriyni tilga oldik. Mana endi Abduqodir Mo'minov. Mana shu ikki blogerda sudi ustidagi kommentlarni, minglab kommentlarni bir o'qing.
şu komentlarni siz yaratdingiz. Mana shu komentlarni agar prezidentni bir yaqin odami bo'lsa, bir do'stligi yo'qligini men oldin aytganman. Bitta jonkiyari bo'lsa, shu komentlarni bir rashprobka deymiz. Bir prezidentga olib, endi shuni vaqti jakamir lekin bir ko'rib chiqsa, lanat, lanat, lanat. Kimga yog'layapti? Prezidentga yog'layapti. Ashuni uyushtirganlar o'tiribdi, qo'lini qovushtirib, kissasiga solib, chinchalog'ini o'ynab, yana allam balolar qilib, yana xazinasini to'ldirib, kissasini to'ldirib, endi men bu bilan Abduqodir Mo'minovda aybi yo'q demayman. Men Abduqodir Mo'minov baribir qachondir chiqadi, qachondir yana bironta odam so'raydi, men Abduqodirni ko'p masalalarda ogohlantirganman. Abduqodirni mana shu stolda ham o'tirganman birga. Abduqodirni nihoyat darajada ko'p masalalardan ogohlantirganman. Lekin bugungi bloger o'zi qanaqa ishlashi haqida bir qonun bormi? Biron bir maslahat bormi? Kim berish kerak? Jurnalistlar sayyizimi? Jami muttaham o'sha yerda to'plangan-ku. Jami muttaham savodsiz, g'ir savodsiz. Savodsizdan bir necha darajada bo'ladi g'ir savodsiz. Ya unchalik so'kmay, mana yo'q. Kecha jurnalistlar uyushmasi jurnalistikani rivojlantirish bo'yicha bir milliy ma'ruza e'lon qildi. Siz ularni savodsizlikda ayblayapsiz. Na, endi men shuni ham so'radim. Kecha Sovet O'zbekistoni gazetasining 105 yilligi bo'ldi. Oldin bir norasmiy bo'lgan edi, juda milliy kutubxonada kecha juda katta O'zbekiston mehmonxonasini mashhur ziyofat zalida juda katta stol bo'ldi, ziyofat bo'ldi. KDP'nin reisi o'rtoq inoyati bosh bo'ldi. Men birinchi marta shu gazetada atrofida 40 yil aylanganman. 63-chi yilda shu gazetaga praktikant bo'lib kelganman. 92-chi yilda redaktor bo'lib keldim. Men 40 yil atrofida shu gazetani atrofida aylangan odam gazetani redaktorini kecha so'rab o so'zga chiqqanimda topdim, yonimda turgan ekan. Mana aytdim shu gazetadan redaktor bormi shu yerda desam, yonimda turgan ekan. Mayli, men juda katta hurmat bildirildi. Endi men hozir ko'rsatsam bo'lar ekan, juda katta, juda qimmatbaho tilla soat taqdim qilindi. Yana nomimiz yozilgan bir suvenirlar. Ma'rosin tilla soati. Mana shu o'rtada turibdi. Ko'rsating, ko'rsating. Ko'rsating, olib kelishsin. Hali bunaqa mukofot olganim yo'q. U yerda bir chamadon bor. O'na nimani olgan edi, sarib turibdi. Televizor tagida. Bir ko'raylik endi tilla soatlarni. Xullas, men bunaqa mukofotlarni juda xijolatpazlikdan oldimda ro'parangizda sarib turibdi-ku, o'sha oling. O'sha nare, bay qop kel, bo'ldi, olib kel, kechir. Xullas, endi respublika nuroniysi ham qarzlar bo'lib qolganimiz yo'q. Mana shunday qimmatbaho stolga qo'yib qo'yiladigan Sharof Ubaydullayev, hakaza gazetani falon yillar redaktori, men buni hamma umrimdagi nimalardan baland deb bilaman. Butun umr stolimda, xonadonimda qoladigan bir yodgorlik deb bilaman. Hozir endi tilla soatni ham ko'rsatsam bo'lar edi. Men bunday savol, bunday imkoniyat bo'lishini bilganim yo'q. Bunaqa soatni o'z umrimda ko'rganim yo'q. Lekin Sharof aka, men tushundim sizni. Eng avvalo qutlug bo'lsin soat. Buyursin. Men bir narsani tushunmayapman. Gazetani 104 yilligi nishonlandi, ana o'shanda qimmat zalda deyapsizmi? 105 yilligi. Gazeta o'zi, yo, nima deydi? Shunaqa yubiley va ma'rakalar qilaverasizlar. A, gazeta chiqyapti o'zi. O'sha yubileyga partiyalar rahbariga qarang, 100 yilligi nishonlangan yo'q. Biz 100 yilligini shunday kutganmiz. Endi gazetani yubiley nima degan? Mana gazetadan 35 yil bo'ldi, 30 yil ekan. Tak, judo bo'lganimga 30 yildan beri gazetada bir necha avlod, bir avlod to'la aylanadi.
Mani davrimda ishlagan usta kishini ko'rdim. O'sha katta davrada. Qolganlari hammasi yosh avlod. Men ularni nomini bilaman, o'zini bilmayman. Endi prezidentimiz uch avlod uchrashuvi degan masalalarni ham bekorga kun tartibiga qo'ygan yo'q. Shu kechagi uchrashuvimiz gazetalar atrofidagi uch avlod uchrashuviga aylanib ketdi. Lekin men bitta narsani aytmoqchiman. Shu nimaga bizni mana shunday og'ir musibatlarni mamlakat miqyosidagi og'ir jinoiy ishlarni nimaga gazetalar yorita olmaydi? Nimaga gazeta bir luqma bir so'z ayta olmaydi? Mana endi bu nimaga? Yo, siz ayting, o'zingiz ayting, nimaga yorita olmaydi? O'zi aslida gapni ana jurnal sababini. Ha. Gazetani nima deydi, jilovi redaktorni qo'lida emas. Buni bilib turibsiz. Agar u jilovni men olaman desa, o'sha kuni egardan yiqilib tushadi. Kimni qo'lida jilov? Kimni qo'lida? Ikkinchisi. Endi mayli, mana Termiz voqeasi sal nisbatan yangi ekan, kecha hukm chiqqan ekan, lekin 5 oy sud bo'ldi. Bir yilga yaqin tergov ketyapti. A bir axborot berish huquqiga ega bo'lmasa, bu xalqni minbari kimga kerak? Bu bir. Ikkinchisi. Andijonda ham shunday voqea bo'ldi-ku. Andijonda ham Andijon shahar hokimi qariyb 80 milliard bilan orqasidan 45 odamni turmaga qarab yetaklab ketdi. Mana bugun gazetani obunalarini hal qila olmay, hammaga redaktorlar yalindi. Ana jilov masalasini hal qilaylik. Jilov kimda? Kimda desam javob bermayapsiz. Kimda jilovi? Qaysi masalada javob? Gazetani jilovi redaktorda emas, deyapsiz. Unda kimi qo'lida jilovi? Ha, gazetani ishdan olish, ishga qo'yishdi. Bu masalalarni juda yuqori darajada o'ylab ko'rish kerak. Men boshqa gazetalarni qo'yib turay endi, agar siz mana shuni so'rayapsiz. Prezident administratsiyasida ekanda, demak, jilov, to'g'rimi? Ma'muriy buyruqbozlik deymizmi? Ma'muriy rahbarlik qo'lida. Ha, ana, bo'ldi. Eng katta o'g'rilar gazetachilikni vayron qilgan, jurnalistlar sayuzini vayron qilgan odamlar ham kerak bo'lsa o'sha haligi oliy organlarda borib bemalol o'tiradi. Kecha men shunday duch keldim, o'sha nimada o'tirgani uchun juda qattiq uni nima qildim, endi tanbih berdim. Mana shunday odamlar ham dedim. Bir yilda ortiq qariyb 200 jurnalistlar uyushmasini sharmanda qilib, bugun yana arshu aloga ko'tarilib ketdi mana bu yerda ham dedim, qahramon bo'lib o'tiribdi. Keyin aytdim, uch tochka, men yubiley marosimini motamga aylantirmoqchi emasman dedim. Lekin bir 100 ga yaqin odam meni u xonadonimda to'xtatib o'tirganda, "Qarangki, 3 tochkani qachon eshitamiz?" dedi. Endi buni hamma biladi. Xo'p, Sharof aka, tushundim. Sharof aka, to'xtang endi. Xalq so'zi gazetasini 105 yilligini yubiley qilibsizlar. Sovet O'zbekiston. O'zbekiston ovozi. Sovet O'zbekistoni yo'q-ku hozir. O'zbekiston ovozi. Ha, O'zbekiston ovozi. Xo'p. O'sha yubileyda gazeta sizga tilla soat beribdi, qutlug' bo'lsin dedim. Xo'p, gazetani jilovi redaktorda emas ekan, xo'p, uni ham tushundik. Jilov prezident administratsiyasida ekan, ana o'sha katta gazetalarni. Xo'p, endi gap nimadan boshlanuvdi? Gap jurnalistlar uyushmasini birinchi milliy ma'ruzasidan to'g'risidagi xabardan boshlanuvdi. Men aytdim o'sha xabarni sizga. O'sha ma'ruza to'g'risida gaplashaylik. Nima u? Men tushunganim yo'q masalan. Men buni ham umuman o'zim tushunmadim. Jurnalistlar sayyiziga savol yubordim. Hech xabarim yo'q edi. Savol shunday bo'ldiki, bu yana qanday bir maynavozchilik degan ma'noda jurnalistlar uyushmasida yana bir nima dedimda, umuman adolat qo'rg'onida yana bir farmonbardorlikmi deb savol qo'ydim.
bir yerde jurnalistler uyuşması bizde maruza bilen çalıntmasını gerek. Maruzadan aldım bir mantık buluş gerek. Şu mantık nimadan ibaret deyip saval yorgandım keçe. Bugün jurnalistler uyuşmasını başkarıp turgan, vazifasını başarıp turgan yigit. Şimdi bir yumuşaklığına, halk filmine etken de yumuşak süpürge. Belki yumuşak süpürgeler içi dayan en yumuşakı. Menge azına gelip kulağımda şıvır şıvır uzak verdi. Aka, şimdi ben hazır etmesem nakılayıp oladı. Lekin ben onu satışım gerekmesedi. Bu prezidenti kursatması dedi. Ya şimdi hüccatı özdeyim yazıp koyacağım prezidenti kursatması ekenliği. Bu gapta can buluş gerek. Prezident kırdadır. Jurnalistik uyuşmalarını kayta kuruş gerek. Bunların bir tartıp kaydalarını, yıllık maruzaları da aksettiriş gerek degen buluşları mümkün. Bunlar şimdi bütün hamayakka şunday bir vahime kotargan hazır. Ben şahsen hiç düşünmedim. Kim kala olursa bu jurnalistler uyuşmasını niçin marta kayta kuramız dedi. Kayta kura vurup bu Aldırkosan'ın korvanı bu gitti. Şimdi bir yerge bir mantık. Bir yerge bir sayıla otkızaylı. 30 yıl aldın Ahmetcan Muhtarov jurnalistler uyuşmasını en sonunda sayılangan rahbarı bu genedir. 30 yıl mukaddem. Büyük devlet ve cemaat arbabı. Ben hiç nümakmasından, kımtınmasından aytaman jurnalistikanı 21. asırdaki en bana çok büyük kotargan insan idi. Saylov bilene mümkün eken. Sayladık. Lekin ayrım sebepleri, indi bu şükür sebepleri indi. Şu 30 yıldan beri kaçıp sayılagenimiz yok. Buran berte, buran da adamdı gelip bir ovoz organını bilmeyim ben, bir adam çıkadı, palancını takip kıladı, tepane işaret kıladı, ama kol kötüledi. Avala, jurnalistler uyuşmasını sayılavga bir insafı var. Adamlarını vakil kılıp yönetiş gerek. Bana kıyırdan başlandı bu. Vakillik takibinden başlandı. Akeyin kola varsa bir ikide uçta adam bir rakabat olsun bu. Bir münday bir jurnalistlerin saval cevabına cevap versin. Bu mesela bir hani muttehamlar, yumuşak süpürgeler kele uğradı. Ahırıda bir yıl, iki yıl, üç yıldan keyin jurnalistler uyuşması yine şarmandayı şarmısal böyle uğradı. Hop, Şarafaka, özür. Bir tor profesyonel mavzuya ötüp gettik. Bizim tomoshabinlarimizni hammasi ham jurnalist emas. Ular zerikib qolmasin. Men boshqa bir masalani, boshqa bir muhim jihatiga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Qarang. Abduqodir Mo'minov, Otabekdan boshlaylik. Otabek Sattoriy tovlamachilikda ayblandi, esingizda bor. Abduqodir Mo'minovga qo'yilgan 5 ta moddani ichida ham ana o'sha tovlamachilik moddasi bor. O'tgan haftani seshanbasida boshlangan kompromat uzb ishi bo'yicha sudlanayotgan figurantlarga qo'yilgan moddalar orasida ham tovlamachilik moddasi bor. Keling, ana o'sha tovlamachilik moddasini bir talqinini bir eslaylik, jinoyat kodeksidagi modda o'sha. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-modda tovlamachilik. Tovlamachilik, ya'ni jabrlanuvchi yoki uning yaqin kishilariga zo'rlik ishlatish, mulkka shikast yetkazish yoki uni nobud qilish yoxud jabrlanuvchi uchun sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni oshkor qilish bilan qo'rqitib, o'zgadan mulkni yoki mulkiy huquqni topshirishni, mulkiy manfaatlar berishni yoxud mulkiy yo'sindagi harakatlar sodir etishni talab qilish yoxud jabrlanuvchini o'z mulki yoki mulkka bo'lgan huquqini berishga majbur qiladigan sharoitga solib qo'yish. Moddaning bu dispozitsiyasini o'qiraysiz, Sharof aka, ko'z oldingizga 90-yillardagi qo'lida qaynoq dazmol ushlagan rekiterlar kelgan bo'lsa kerak. Sud jurnalistlarni bu modda bo'yicha tovlamachi deb topadimi, yo'qmi bilmaymiz. Masalan, Abduqodir Mo'minov bilan kompromat ishi bo'yicha jurnalistlarni tovlamachi deb topadimi, yo'qmi hozircha bilmaymiz. Endi u sudni huquqi. Lekin Sharof aka, e'tibor bering. Ayni paytda shuni ham tan olishimiz kerakki, jurnalistlar, ayniqsa blogerlarning o'z materiallari uchun manfaatdor tomonlardan pul olib qo'yish holatlari uchrab turadi.
Men bu haqda O'zbekistondagi hamkasblarimdan, shu yerda ozod nazarda o'tkazilgan suhbatlardan bilaman. Hatto ba'zida ozodlikka murojaat qiladiganlarning ba'zilari tajdor qilib, "Aka, xizmat bo'lsa bemalol aytaverasiz" deb qo'yadi. Material qahramonidan pul olish yo'lda tursin, hatto bir piyola choyini ichish ham mumkin emas. Bilasiz, Sharof aka. Biroq, biroq bor shu narsa. Tavlamachilikda agar bir so'z bilan aytadigan bo'lsa, birov do'ppisini birovga kiygizish degan gap bu. U qanday qutulish mumkin shundan? Mana shu birovni choyini ichib qo'yishdan, $50, $100 pulini olib qo'yishdan qanday qutulish kerak jurnalistlar, blogerlar? Mana bizda taomilga blogger degan so'z endi bir shu mustaqillik yillarida 20-30 yil ichida kirib keldi. Biz ilgari davrida ham, Sovet davridaymiz, ishchi qishloq muxbirlari derdik ularni. Har bir gazetani atrofida 300-400 balki undan ham ko'proq gazetani mavqeyiga qarab ishchi qishloq muxbirlari bo'lardi. Ularning butun ittifoq silyotlari bo'lardi, respublika silyotlari bo'lardi. Har bir gazetani qoshida ular bilan shug'ullanadigan maktab bo'lardi. Endi bugun blogger haqiqatga ham xizmat qilyaptimi? Qilyapti. Blogger bo'lmasa biz qancha haddidan oshib ketgan, ya'ni tushovini uzib ketgan hokimlarni, bemaza qiliqlarini, poraxo'rliklarini, odamlarni urib, mayit qilib, burunlarini sindirgan hokimlarni blogger bo'lmasa bilmas edik. U Samarqandda ayollarni oborib militsiyaga yechintirgan haligi qahramon militsionerlarimizni bilmasin. Endi bugungi umuman hayotda haqiqatini bironta blogger bo'lmasa birontasini bilmasin. Hammasi yerga ko'milib qolardi. Chunki blogger xalqi ichida, blogger voqealarda ichida, a jurnalistlar esa haligi nima deydi, bir kabinetga kirib olgan, faqat tepadan haligi telefon bilan ishlaydigan endi bir qiroatxon, bir endi shunday bir jamiyatni bir qaram qalamkashlariga aylanib qolgan shunday paytda biz endi blogerda yo'lini to'sib hayotda haqiqatini, dunyoning haqiqatini yo'lini to'sishimiz kerakmi? Yo'q. Men o'sha tamajirlik masalasini so'rayapman-da, nimadir qilish kerakki? Tamajirlik masalasi. Mana Abduqodir Mo'minovga 1 milliardga yetmagan 900 necha million so'm qo'yildi. Endi buni million degan bilan bitta faktdan solishtirib ko'raylik. Toshkent oblasini Zangotada bitta kadastrda mulozimi 24 million olayotib qo'lga tushdi. $24 million. Nimaga o'sha kuni aytaylik, men xafa bo'lmasin viloyat hokimi o'sha kuni javob berish kerak chiqib. Men juda hurmat qilaman Zoir Toyrovichni, lekin Zoir Toyrovich indamay yuraveradi. Mumkin emas. Bu dunyo nimasiga nisbat olganda mumkin emas bu. Vaholanki o'sha Zangotani klasteri Toshkent tumanidagi yerni sotayapti. Qarang, 10 gektar suvli yer, 10 gektar suvli yer 24 millionga savdo qilinib $500 million olayotganda qo'lga tushyapti. 24 millioningiz bu hozir salkam 300 milliard so'm bo'ladi. Endi faqat Sharof aka, bitta narsani aytib qo'ya, Abduqodir Mo'minovga qo'yilayotgan siz aytgan raqam hali sud tomonidan isbotlangani yo'q. Bu ayblovni fikri xolos, ha. Shuni ham aytib qo'yish kerak, ha. Bu ayblovma bu. Endi o'z kompromatga ham qo'yiladigan ayblovma 5 milliard atrofida. Endi tasavvur 5 milliard so'mingiz, bu hozir ayrim hokimlarni oldiga olib kirsangiz betingizga otib yuboradi. Endi men prezidentni keyingi Farg'onadagi bitta nutqidan juda ham huzur qildim. Agar kerak bo'lsa men shu bilan oldin, lekin bitta gapni aytay. Siz menga Abduqodir Mo'minovni sudiga, Uzkomparabatni sudiga munosabat so'rayapsiz. Men shu mandan ham aytaylik yaxshi biladigan, hayotda haqiqatlarni mandan ko'ra
chuqurroq fosh qiladigan, aytadigan va o'zim nihoyat jurnalist sifatida hurmat qiladigan Navbahor Imomovani so'zi bilan javob bersam maylimi? Marhamat qiling. Emas bu sud dedi. Bu sud shaffof emas dedi. Mana shu menimcha juda katta aybnoma bugun O'zbekiston hukumatı bilan nihoyatda haligi normal munosabatda bo'lgan O'zbekiston hukumatini ham qadri qimmatiga hurmatiga sazovor bo'lgan Navbahor Imomova haqiqatni aytishda hech kimni yuz xotir qilgan yo'q. Chunki jurnalistning har bir so'zi faqat xushomad uchun palonchi boyga yoqish uchun aytilmaydi. U birinchidan tarix uchun, ikkinchidan sizni nom berib boqqan xalqingiz uchun aytiladi. Xalqingizga to'g'ri ma'lumot yetkazish uchun aytiladi. Navbahor lunda qilib aytdi. Bugun Mirobotdami? Mirobot so'zidagi Mirobot, Mirobot. Shaffof emas dedi. Uni boshqa so'zlarini aytib o'tirmayman, lekin mana shunday ayblamalar bo'lishiga qaramay prezidentimizni kecha Farg'onada bir qancha hokimlarda ishlar olib, bir qanchalarga jazo berganda bitta nimasi menga juda ma'qul bo'ldi. Endi bundayda biz hokimlarda jilovini bo'sh qo'yib, endi borib shartta qo'lini oyog'ini chopaversak, bu ham unchalik adolatga xizmat qilmaydi. Lekin prezident shu yerda marg'ulon hokimini ishdan oldilar, viloyat hokimini o'rinbosarini, yana bir qancha hokimlar haddidan oshgan, lekin Farg'ona shahar hokimiga 3 oy ahvolni tuzatish masalasi bo'yicha 3 oy muddat berdilar. Men shu masalani juda ham qo'llab-quvvatlagan bo'lardim. Bugun agar juda katta jinoiy harakatlar qo'lga tushgan odamlar bo'lmasa, sotqinlik qilgan bo'lmasa, ishdagi kamchiliklar uchun keling ularga muddat beraylik, 3 oymi, ba'zan 6 oymi. Endi bularni qo'lini chopib, o'zini ko'chaga haydavoraversak, bu xatolarni kim tuzatadi? Bu kamchiliklarni kim tuzatadi? Bu har bir hokimni orqasida yuzlab, minglab aytaylik uni ishongan odamlari bor. Keling, ishni to'g'rilasa, to'g'ri yo'lga qaytsa, shu Farg'ona shahar hokimiga o'xshatib, 3 oymi, 5 oymi tuzatish, ishni tuzatish uchun muddat belgilasak, yana bir donishmandlik bo'lar edi deb o'ylayman. Men shu bilan Abduqodir Mo'minov masalasida suddan keyin fikrlashimiz kerak deb o'ylayman. Xo'p, tushundim. Har qancha shaffofmi, shaffof emasmi, lekin bu sud tarixda qoladi. Bunga haligi hukmga imzo chekayotgan janoblar bugun unga kim qanday topshiriq berganidan qat'iy biz sudlar topshiriqlar ishlaydi. Kesin agar men buni davolasam men hammasini nimasini mana kecha Oliy sud raisi Kozimov 20 kundan keyin olindi-ku, hamma sharmanda sharmisor bo'ldi. Bugun Abduqodir Mo'minov bo'yicha, Uzkompromat bo'yicha, boshqa blogerlar bo'yicha, Otabek Sattoriy bo'yicha kim qanday topshiriqni bajargan bo'lsa, Xudoni oldida bir marta o'sha yerga o'zini bolasini, o'zini farzandini qo'yib kelish kerak. Keyin prezident oldida sotqinlik qilayotganligini agar shu yerda mana shu sudda sotqinlik qilsa, baribir fosh bo'lishini unutmasligi kerak. Men Abduqodir Mo'minov masalasida ham, Uzkompromat masalasida ham suddan keyin alohida suhbat quramiz deb umid qilaman. Albatta, albatta. Alohida suhbat qilamiz. Bugungi suhbat uchun esa katta rahmat Sharof aka, Ozod nazarda publitsist Sharof Uboydillayev mehmon bo'ldi. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha.